السلام عليكم كمال بخصوص نعمل كمال رسام ليك في ديزاين انستيتوت لباس ديزاين كافي درسة طلبة لرم بغن كي درسماز بريتا بارتي يونالش بريتا بارتي يونالش دا اجاد اتكين ديزاينر لر طورس دا معلومات كي ايجي بولاسز بريتا بارتي فرانسوز تلدان اولنگان بولب كيشك تايور تايور لباس لر كابو سوز لر معناسنا برادم Bunday liboslar taniqli dizaynerlar loyihasi asosida ishlab chiqariladi va ommaga taqdim etiladi. Bu liboslar brend libos bo'lishiga qaramasdan bir nusxada yoki bir necha ming nusxada sotuvga qo'yilishi mumkin. Bir nusxada ishlangan qo'l mehnati bilan boyitilgan pret-a-porte liboslari pret-a-porte deluxe deyiladi. Hozirgi davrda sanoatda ishlab chiqariladigan liboslarga juda ham talab katta. Pret-a-porte, ya'ni sanoatda ishlab chiqariladigan liboslar nafaqat chiroyli, balki qulay, asosan zamon modasiga mos va albatta xaridorgir bo'lishi kerak bo'ladi. Hurmatli talabalar, siz moda asosida ko'proq Ma'lumotlarga ega bo'lishingiz kerak bo'ladi. To'plagan ma'lumotlaringiz asosida o'z shaxsiy eskizlaringizni ishlab chiqishingiz kerak. Albatta, eskiz ishlashdan oldin zamonaviy modani o'rganib chiqishingiz kerak. Bu o'rganib chiqqan ma'lumotlaringiz sizning yaratgan eskizlaringizni aynan hozirgi davr modasiga mos bo'lishini ta'minlab beradi. Eskiz ishlash jarayonida ayniqsa necha yoshdagi ayollarga yoki erkaklarga libos yaratayotganingizni belgilab oling. Bu sizga matolarni ranggammasini qiynalmasdan aniqlashingizga yordam beradi. Aynan pret-a-porte yo'nalishida juda ham ko'p katta dizaynerlar ijod etgan. Masalan, Christian Dior, Karl Lagerfeld, Sonny Riksel, Salvatore Ferragamo, Yohji Yamamoto kabi dizaynerlar aynan shu yo'nalishda bir necha o'zlarining mavsumiy kolleksiyalarini ishlab chiqishgan. Siz ham ekranda ko'rib turgan eskizlarga o'xshash mukammal eskiz ishlashga harakat qiling. Eskiz ishlab bo'lgach, asos andazani qurib olamiz. Asos andazani tayyorlash jarayonlarini avvalgi darslarimizda o'tib ko'rsatib berilgan asos andaza asosida o'zingiz yaratmoqchi bo'lgan liboslaringizni texnik eskizlarini, modellashtirish jarayonlarini, konstruktiv dekorativ chiziqlarini to'g'ri foydalanib joylashtirishingiz kerak bo'ladi. Slaydlarda ko'rib turganingizdek, har bitta olib borayotgan jarayoningizni sketchbook, ya'ni o'zingizni shaxsiy daftaringizda muhrlash esingizdan chiqmasin, chunki bu sizning ijodiy jarayoningizni asosi, ya'ni ketma-ketligini ko'rsatib beradi. Har bitta texnik ishni olib borayotganingizda aynan qayerga qanday bichimdagi qanday chok bermoqchiligingizni aniq ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Keyin esa har bitta modelingizni ishlab chiqayotganda qanday matodan foydalanmoqchi bo'lganingizni ham o'ylab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Chunki pret-a-porte yo'nalishdagi liboslar biz bilamizki, kundalik kiyish uchun mo'ljallangan liboslar bo'lib hisoblanadi. Kundalik kiyish uchun mo'ljallangan liboslar juda ham rangi inson tanasiga mos va qulay bo'lishi kerak bo'ladi. Inson tanasi havo olishiga qulay bo'lishi kerak bo'ladi. Bu semestrda bajarishi kerak bo'lgan vazifalarni eslatib o'taman. Olib boriladigan loyiha uchun ma'lumotlar to'plash, zamonaviy moda yo'nalishini tahlil qilish, olib borilgan tahlil asosida eskizlar ishlash. Albatta, eskizlarni yengil assortiment, trikotaj buyumlari assortimenti, ustki kiyim assortimenti asosida ishlab chiqing. Tanlangan eskizlarda texnik eskizlar ishlash, ya'ni bu eskizlar uch yoqlama eskizlar bo'lishi kerak bo'ladi.
texnik eskizlarni uchoqlama ishlab, har birta konstruktiv va dekorativ chiziqlarini ishlab chiqishingiz kerak bo'ladi. Asos ustida tuzilgan konstruksiyani tanlab, modelni konstruksiyasini ishlab chiqasiz. Ishlab chiqilgan tanlangan model konstruksiyasini xomaki matoda tikasiz. Xomaki matoni kamchiliklarini bartaraf etiladi. E'tiboringiz uchun rahmat.